Əlişirdən Əlqutqacha. Yaqinqi kunlarda Uyg'urlardan chiqqan 15 yoshli taqqa chiqish mahiri Əlqut ko'plagan Uyg'urlarning diqqatini tortdi va uning g'alabasini ijtimoiy taratqularda bas-bas bilan o'rtoqlashdi. Tabiiyki, nurg'un Uyg'urlar Əlqutning vatandan tarqalgan videolarini hayajon va tuz ko'ngillik bilan o'rtoqlashgan bo'lg'achqa, buning keynidagi siyosiy maqsadlarni va bu ishning ta'sirini ko'p o'ylashmadi. Ammo ba'zilar shu hayajonda o'rtoqlashgan videolarni uzoq o'tmay o'chiribdi. Garchi bir Uyg'urning dunyoviy utuqlari har bir Uyg'ur uchun xushallik ish bo'lsa-mu, bugungidek nozik paytda va Uyg'urlarning hech kimga o'xshamaydigan bir ahvolda bir ishlarga ifoda bildirishdimi, aql bilan ish qilishning qanchalik zarur bo'layotganligi ko'plagan kishilarga bakmo ayon. 2024-yili 5-oyning 19-kuni 15 yoshli Uyg'ur yigiti Əlqut Dilshod 8848 metrlik Jumalangma cho'qqisiga utuqliq chiqib, Uyg'urlarni hayajonga solgan. Əlqut tanharkatchi oilasi tug'ilib o'sgan bo'lib, 6 yoshidan boshlab dadasining yetakchiligida taqqa chiqishni boshlagan. Bu yil 4-oyning 5-ida Əlqut taqqa chiqish atirti bilan Nepalga kelgan bo'lib, uning Jumulangma cho'qqisiga jang e'lon qilganligi vatan ichi sirtidagi ijtimoiy taratqularda keng tashviq qilingan edi. 15 yosh bo'lishiga qaramay bo'y-basti 1 metr 90 cm keladigan Uyg'ur do'ppisi kiygan Əlqut vatanda dag'dug'i bilan qarshi elindi. Kishilar uni beshida ko'tarishdi. Ko'chkunda yashayotgan nurg'un Uyg'urlarmi bas-basda yuz betik va boshqa ijtimoiy taratqularda bu xabarni g'urur bilan o'rtoqlashdi. Vatandagi Uyg'urlar bu ishni qancha tantana qilsa uni tushunishga bo'ladi. Halbuki erkin dunyoda yashayotgan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligining davosini qilayotgan Uyg'urlar bo'lsa, bunda qishqa qandoq inkos bildirishda o'ylab biroq ish qilishga majburmiz. Chunki biz qanchalik yaxshi tarafdan o'ylashimizdan qat'iy nazar vatanda ahvol yaxshilanib qolgani yo'q. Aksicha, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi jimjit va sistemalik davom qilmoqda. Sharqi Turkistonda 7 yil irqiy qirg'inchilik elib borgan Xitoy hokimiyati 2023-yildan boshlab irqiy qirg'inchilikning izini o'chirish, hamma ishni normal ko'rsatish bosqichiga o'tgan bo'lib, 2023-yildan keyin ma'lum sondagi Uyg'urlarning chet ellarga chiqishiga va chet eldagilarning vatanga berib tuqqan yo'qlishiga ruxsat qilindi. Xitoy xalqarалық ta'tir tashviqotlari orqali irqiy qirg'inchilik jinoyatini butunlay inkor qilib, uni Amerika qatorliq davlatlarning Xitoyga ortgan tuhmati deb oshkor jakarlashga boshladi. Xitoy yana musulmon ellarni asos qilgan Osiyo, Afrikadagi nurg'un davlat vakillarini Sharqi Turkistonga taklif qilib olib, u yerdagi Uyg'urlar igdorchilik qila olmaydigan taraqqiyotlarni ko'rsatib, Uyg'urlarga va Amerika qarshi tashviqotlarda g'alaba qilishga urinib keldi. Mushundaq ahvol ostida ba'zi Uyg'ur cho'lponlar xalqarалық sahnalarda paydo bo'lib, nurg'un kishilarning diqqatini tortishga boshladi. Buning bir misoli Əlişir ismli yugurish mahiri bo'lib, 4-oyning 25-kuni uchar odam deb nom olgan Əlişir Ömər ismli Uyg'ur yigiti Arab Birlashma Xalifaligida o'tkazilgan Osiyo yoshlar yenik atletika musobaqasida 400 metrlik yugurishda rekord buzib, Osiyo chempionligiga erishdi. Əlişir Ömər bir oy ichida 3 qitim rekord buzgan bo'lib, uning g'alabasi vatan ishi sirtida keng tashviq qilingan va tabriklangan. Əlişir Ömərdek bir Uyg'urning dunyoviy sahnalarda bundaq zo'r utuq qozonishi Uyg'urlarni so'yindirsa-mu, uning bu natijalari kimga eng zo'r foyda olib keladi degan masalada kishini yanala cho'nqur o'yga solmay qolmaydi. Əlişir Ömərning oltin medal olgan chaqda Uyg'urcha salom berishi kishilarning beshida ko'tarilgan va olqishlar bilan qarshilangan. Əlqutning beshidagi Uyg'ur do'ppisi har bir Uyg'urni g'ururlantiradi va kishiga umid bag'ishlaydi. Halbuki Xitoyning Uyg'urlarga qilayotgan ziyonkashliklari to'xtab qolgani yo'q, balki sistemalik holda davom qilmoqda. Uning misollaridan biri lager shahidi Zumrat Davudning 24-may o'rtoqlashgan Uyg'ur qizlarining Xitoylarga tonishtirilayotganligi haqidagi uchurlar bo'lib, bu qisqa sinlardan ko'rilishga bo'ladiki, Uyg'urlarning eng asosiy qatlamlaridagi Uyg'ur yurtlargacha Xitoy planliq barpo qilgan zamonaviy dallollik shirkatlari Uyg'ur qizlarini
Xitoylar bilan to'yilishga undab mulozimat qilmoqda. Xitoyning yana maxsus Uyg'ur qizlarini Xitoylarga tegishga qiziqtiradigan va majburlaydigan sistemlik organlar bo'lib, har xil vositalar bilan Uyg'ur millatining ulini vayron qilmoqda. Yaqindan buyon Xitoy doiralarining Uyg'urlarni Xitoycha yemak-ichmak odatlarini o'zlashtirishga majbur qilayotganligi haqidagi uchurlar keng tarqalgan bo'lib, Uyg'urlarning nihoyatda muhim o'zgarchiligi bo'lgan va ilmlik va go'zallikda Xitoydan ko'p ustun bo'lgan yemak-ichmak madaniyati Xitoyning hujum nishoniga aylangan. 5-oyning 13-kuni Uyg'ur tadqiqoti bilan tanilgan olim Timosiy Gross apandining Xitoy yemaklik orqali Uyg'ur kimligini yo'qotadi nomli maqolasi e'lon qilingan bo'lib, bu maqolasida Xitoy hukumatining Sharq Turkistonga Xitoy taomlarini kirgizishi Xitoy hukumatining universal muqimlik xizmatining muhim tarkibiy qismi hisoblanganligini, yaqinqi yillardan buyon bu rayonda yurgizilgan bostirish va zo'ravonlik bilan kontrol qilish, keng ko'lamlik qamash va diniy bostirish mexanizmi orqali atalmish Xitoycha Uyg'ur madaniyatini barpo qilmoqchi bo'layotganligini, Xitoy hukumatining bundaq bostirishlarni toki Uyg'ur madaniyatini o'zi tahditsiz deb qargan qadar davomlashtirganligini yozadi. Timosiy Gross apandi yana Xitoy hukumatining Uyg'urlarning yemak-ichmakining nachar, yakka, hatto sog'lom emasligini bahona qilib, Uyg'urlarga atalmish sog'lom va zamonaviy Xitoycha uslubda yemakliklarni tayyorlash va etish texnikasini o'rgatish orqali Uyg'urlarning milliy yemak-ichmak odati bilan farqli bo'lgan Xitoy yemaklik odatini birlashtirib, Uyg'urlarning taom madaniyatini butunlay yo'qotib, Uyg'ur yemakligi nomini atalmish Xinjiang yemakligi nomiga o'zgartirib, Uyg'ur kimligini bir butun yo'qotish uchun qilayotgan ish-harakatlarini va razil planlarini ro'shan yoritib bergan. Uyg'urlar navbatda milliy mavjudlikning nihoyatda zil bir davrida turayotgan bo'lib, u yoqqa tarsa harbining o'qi sunadigan, bu yoqqa tarsa o'küz o'ladigan bir xatarlik payti turmoqda. Alshir bilan Alqut albatta Uyg'urlar faxrlangudak Uyg'ur azimatlari, haqiqiy Uyg'ur qonliq esil yigitlar. Ammo bularning ziyoda tashviq qilinishi Uyg'urlarni o'zlari tuymasdan Xitoyning tashviqotiga moslashidan qilib qo'ydigan bo'lib, Xitoyning Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini inkor qilish va Sharq Turkistonni hech bo'lmagandek ko'rsatish harakatini haqliqdek ko'rsatib qo'ydi. Alshir bilan Alqutning xalqaroliq sahnlarda paydo bo'lishi kishilarga Uyg'urlarning erkin va huquqli ekanligidek saqt uchurni berdi. Xitoy hukumatining Alshir bilan Alqutga to'salg'i bo'lmasligidagi sababmi shu. Shunlashqa Uyg'urlar har qanday ishda bakmi so'g'oqqan bo'lib, o'z qilmishlarining cho'ng jihatdan millatning manfaatiga qanday ta'sir ko'rsatadiganligini o'ylashib ish qilmasa bo'lmaydigan ahvolda turmoqda.